Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli obunachilar. Kanalga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, mashina bozorida bizlar. Buxoro shahrida mashina bozordan syomka qilib boramiz qo'ldan kelgancha. O'sha kanaldan yangilar obuna bo'lib like bosishni unutmanglar. Damas, Spark, Matiz. O'sha Tico narxlarini chiqarib olishga harakat qilib boramiz. Yangilar obuna bo'lishni unutmanglar. Hammaga rahmat azizlar. Videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, Spark narxlariga keldik. Yani birinchi Sparkimizdan boshlaymiz. Nomachalarda Spark. Qancha yurgan aka? 75 ta dedilar aka. 75 ta yurgan aziz do'stlar. 75 ta yurgan aka. Juda 2000 nash dedilar ularni. Kraskalar radno yozdi. Toza kraska. Toza kraska. 75 ta yurgan salonlar, chiqollar, nimalar, o'sha polliklar nima qilingan? 75 ta probek bo'lgan. Nechagami? 18 metan qo'yilgan. Polni radno metani bu. 2018 yil Sparkchamiz. Normaldan çözen zeyres. Hoş nar kança böldü ki? Nar kança böldü? 8 yarım soru. 8 yarım narkı. Kiliştiri bir ağız değil. Avtokreditten böldü dedi. Avtokreditten böyle adı yaptılar. Sparkçamız ne? 2018 75 diyor ki. Radno Kraska. Şumka. Bu gen mi bu mu gen? Bu mu aka? Hoş telefon numara aka? 93'lik. 93'lik? 457. 457. 3-05. 3-05 rakamga telefon qilasiz. Adres arindir qayerda aka? Buxoro shahar. Buxoro shahar. Hoş aziz do'stlar, navbatdagi Sparkchamiz ikkinchi Sparkcha bo'ladi. 2020 yil aziz do'stlar. Hoş ana motorları. Salonni ko'ramiz. Salonni chiqollar bo'lgan, salafan bo'lik. Ichanchamiz o'tiribdi. Salonimiz o'zida. Chotka. Shunga qilinmagan. Orqa tarafdan Sparkchamiz ko'rinishi. Balona qo'yilgan 14 yangi. U shuna bagaj. Mana bu zapaskali joyda yangi benzinga. Kamboshdan ko'rinish. Kraskasi nima? Radno yana shu yerda pitnosi bor dedilar. O'zgina shu yerda pitnochasi bor ekan. Xo'sh, puli qancha bo'ladi aka? 8,5 bo'lsa beramiz aka. 8,5 bo'lsa beramiz deydilar. Oxiri 8,5. Nashi degandingiz buni? Probek 40 mingdan, probek 40 mingdan. Solmanov nomi. Telefon nomer 93'lik 626 99 97 rakamlarga telefon qilaverasiz, akamiz kelishtiraveradilar. Xo'sh, adres arentir Buxoro shahri. Buxoro shahrida kamera hamma narsasi bor. Yana orqadan bitta ko'ra olamiz. Ana orqalarga ham kameralar qo'yilgan. Kamerada hamma narsa bor. Xo'sh, aziz do'stlar, navbatdagi Sparkchamiz 2011. Nima bo'lsin? Qo'shsang mana, naqadi nimalari? Motorlar. Kraskalar radno mi aka? Radno bitta kir oldin kirlov. Oldin kirlov pitnosi bor ekan. Bo'lgan radno. Shuni salonchalari.
orta orundukla. Metan, propan. Propan da. Orkada. Orada görünüşleri. Şumka. Buna gel, şumka buna gel. Pulu kaç aka? 6000. 6000 dolar. Hoş. Probek kaç dedi? 240 probek. 6000 dolar. Telefon numara aka? 93. 93'lik 651. 651. 0405. 0405 raqamlarga telefon qilaverasiz aka, kelishtirib beradilar. Adres Arantir 5-mikroyon. 5-mikroyon dazda. Mayli aka, savdo bersak. Aziz do'stlar, navbatdagi sparkchamiz. Qizil sparkchaga keldik. Nechinchi yildiz aka? 19-yil. 19-yil. Aziz do'stlar, 2009 balonlar. Sakat diskalar qo'yilgan. Kraska qanday? Radnoy aka? Radnoy. Radnoy. Xo'sh, zatimni tiqilgan. Salonlar joyida. Salomlar aziz do'stlar. Shunga qolmagan. Orqa taraflardan aka. Metan, propan, benzin. Benzinga, aziz do'stlar, benzinga. Nechta yurgan? 23 ming. 23 ming yurgan. Sparkchamiz yo'l boshlab aytmoqchi. Motorni ko'rsatinglar. Qizil sparkchalar. Ha, yo'q. Bu o'sha motorchalar azdi. Shotka joyda. Narx qancha ekan? 9600 dollar deyaptilar. Kelishtirasan akamni? Ha, savdo. Savdo bo'ladi deydilar, kelishtiramiz deydilar. Telefon nomer 90. 90lik 712 712 0092. 0092 telefon qilaversa akamizga kelishtiradilar. Adres Arantir Buxoro shahar. Buxoro shahar. Azizlar, marhamat. Xo'sh, aziz do'stlar, navbatdagi sparkchamiz 2020. Xo'sh. Radnoy ya, kraskalar. Kraskasi radnoy. Balonchalar, kobalt baloncha. Ravon diskka qo'yilgan. Yaxshi balon. Yaxshi balon. Baloncha. Shunga qilinmagan. Benzinga shunga qilinmagan. 17 000 ta probek bo'lgan do'stlar, salonlar. Bu chiroyligini chiqolchalar. Probek 17 000 ta. Kraskada. Zanglagan joy nima? Pitnomitno yo'q. Yangi. Kim girma? Ana orqa tarafdan ko'rinishlar aziz do'stlar. Benzinga. Aka bir motorni ko'ramiz. Ochiq, ochiq. Kibir yo'qdi bu. Ana aziz do'stlar, motorchalari ishkanda yangi emas joyda. Nimachalari bor. Narx qancha bo'lyapti? 1400 dollar emas, kami bu. 1400 deyaptilar, kami bu. Avtokredit ham bo'ladi. Narx, hamma narsa nima qilib beraman, ta'birni desam. Xo'sh, telefon nomer 91lik. 91lik 407 407 77 40. 77 40 raqamlarga telefon qilasizlar, sparkchamizni kelishtirib beradilar oxirini ham. Arantir qayerda atirs? Arantir Turun avtosalon. Turon avtosalon aziz do'stlar. Bemalol telefon qilaverasizlar.